müzik çöl yaptı bir töydü tabrikler getirdi. Rahmet. Ekrem hafı olsa kavga. Onun toyu öyle. Yoğuşla gel. Rahmet. Allah'a et bak çocuklar. Çekilin. Rahmet. Rahmet. Xonadon egasini hurmatli ayollar tashrif yurgan Namangan viloyati hokimi Shavkatjon akamizga tabrik so'zini bersizlar, o'zlarining bir ezgu niyatlarini bildirib qo'ysalar, marhamat Shavkatjon aka, ezgu niyatlaringiz mana shu xonadon egalariga yuraklar qarsak bo'lsin. Shunchalik shundoqli inson, samimiy insonni ko'rishan bir odamga bir baxt. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Endi uzr so'raymiz, biz dara aylanib yuruvdik, to'yga ketadigan tayyorgarlik ko'rmay keldik, nasib ekan. Muzikani, bo'yin kulgini eshitib, kelinglar tabriklab qo'yadi edi mana oqsoqollar, tuman hokimi bilan birga kirdik. Yaxshi vaqtida kirimiz, bir pastdan keyin kirsa hech kim tanimas ekan. Endi men kirib so'radim, nima ish qilasizlar, qanaqa qilasizlar desam, bu Ahmadalaga aytdilarki, men bir to'ylarni ko'rib havas qilgandim, ayrim to'ylarga hokimlar kelganda bizni to'ylarga ham hokim kelarmikin deb Xudodan so'ragandim degandim, men aytdim Xudoni o'zicha bor, bu meni niyatim emas ekan, Xudoni aytgan ekan dedim. Ana shu ikki yosh baxtli bo'lsin. Qo'sha qarab, kuyovsizmi? Kuyovchaman. Doim baxtli bo'lsin. Mana shu juvali bo'lib, buni bo'lsin, shu oilasiga, mahallasiga, yurtiga, vataniga xizmat qiladigan farzandi bo'lib yetishsin. Nima yaxshi niyatdan bo'lsa, mana shu mahalla ham obod bo'lsin. Biz Xudo xohlasa chekka-chekka mahallalarda yuramiz. Niyatimiz mana shu hamma viloyatimizni gullatish, yurtboshimizni ishonchlarini oqlash. Prezidentimiz topshiriq berganlar mana shu chekka-chekka qishloqlarda aholini orasida yuringlar deb. Shu topshiriqni bajarib yurgandik mana. Niyat to'g'ri ekan, to'yga to'g'ri keldik. Yana bir bor boray bo'lsin. Sinfdoshlar yig'ilibdi bugun. Surishtirsam. Ha, shu sinfdoshlarga endi eng yaxshi beg'ubor paytdagi oshna og'aylar, mana shu sinfdoshlar ham doim kishi o'ngidan kelib. Nima yaxshi gap qilgan. Hammasining to'ylariga biz boraylik, mehmon bo'lib, bera joyda ishlaymiz. Sog' bo'ling. Yine ketib qolish yo'q. Söz ispon degani ham mana shu mehmonlarimiz davramizga chiroyli qo'shiqlarimiz bilan sizlarni jalb qilaman. Odamlarning hayoti uchun juda katta chora-tadbirlar ko'rdik. Mana Yevropada nima bo'layapti? Katta-katta davlatlarda, qo'shnilarimizda nima bo'layapti? Shuning uchun har bir viloyat hokimi o'zi koronavirus bilan shug'ullanib prezidentga tahlil yozasdi. Kasallanganlarning 40792 tasi Toshkent shahrida, 14000i Toshkent viloyatida, 2523 tasi Namangan, 2397 tasi Samarqand va Andijonda 2019 da to'g'ri keladi. O'lim yuqori bo'ldi baribir. Agar shuni makka mushlaganimizda tajribamiz bo'lganda edi, tibbiyotimiz tajriba orttirib o'z vaqtida chora-tadbirlar ko'rganimizda edi, bunday o'lim bo'lmasdi.
Albatta başkalarga nisbatan kamroq, lekin har bitta fuqaramizni o'limi ham biz uchun juda katta yo'qotish. Qarindoshlarimizni, qo'shnilarimizni, birodarlarimizni yo'qotdik ko'pini. Takror aytaman, virus yonimizda yuribdi. Men Qashqadaryoda ham shu gapni aytdim. Qashqadaryoda haydovchining telefonini olib qo'ygani uchun yo'l patrul xizmati xodimi ishdan bo'shatildi. Oktyabr oyida Sirdaryoda yo'l patrul xizmati inspektori Bobojonov hamda sirena moslamasini yoqib kelganlikda gumonlanib to'xtatilgan Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisi o'rtasida kelishmovchilik kelib chiqadi. Xodim mazkur holatni suratga olgani uchun haydovchining uyali aloqa vositasini olib qo'ygan. Ijtimoiy tarmoqlar tarqalgan xabardan so'ng Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan xizmat tekshiruvi tayinlangan. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi batafsil axborot berdi. Mazkur holat yuzasidan o'tkazilgan xizmat tekshiruvida Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 1-dekabrdagi qarori bilan tasdiqlangan yo'l patrul xizmati xodimlarining yo'l harakat qatnashchilari bilan o'zaro munosabatlari va maxsus moslamalardan foydalanish tartibi to'g'risidagi nizom hamda Ichki ishlar vazirligining ayrim me'yoriy buyruq talablarini buzganligi uchun Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektori Bobojonov egallab turgan lavozimidan ozod etilishi bo'yicha xulosa qabul qilindi. Voqea 7-oktyabr kuni M34 avtomobil yo'lining 90-kilometrida sodir bo'lgan. Fuqaro va yo'l patrul xizmat xodimi kelishmovchiligiga haydovchining yaqinlari ham aralashadi va shaxsiy uyali aloqa vositasi yordamida tasvirga oladi. Safdor Bobojonov o'zini tasvirga olishiga qarshilik ko'rsatgan. Eslatib o'tamiz, hukumatning 2018-yil 1-dekabrdagi qarori bilan tasdiqlangan nizomning 4-bobi 18-bandiga muvofiq yo'l patrul xizmat xodimi bilan o'zaro munosabatini o'ziga tegishli audio, foto va video qurilmaga qayd qilish mumkin. Yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan foto va video tasvirga olish taqiqlangan belgi mavjud hududlarda xizmat olib borish holatlari bundan mustasno. Qolaversa, xizmat mobil video kamerasiz olib borayotgan yo'l patrul xizmat xodimiga hujjatlarni taqdim etmaslik huquqiga ham ega. Xuddi shu nizomning 3-bobida yo'l patrul xizmati xodimining yo'l harakat qatnashchilari bilan o'zaro munosabatlardagi huquq va majburiyatlar ham belgilab qo'yilgan. Erdo'g'on turk harbiylarini Ozarbayjonga yuborishni buyurdi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Ozarbayjonga harbiy xizmatchilarni yuborishni buyurdi. Farmon yaqin kunlarda mamlakat parlamentida ko'rib chiqiladi. Anadolu'nun so'zlariga ko'ra, harbiylarning vazifasi Turkiya Rossiya kuzatuv markazi doirasida Tog'li Qorabog'da o't ochishni to'xtatish. Avvalroq Erdo'g'on turk harbiylari Rossiya bilan qo'shma tinchlikparvarlik missiyasida ishtirok etishini aytgan, ammo Moskva uning so'zlarini rad etgan.